meni vahima kasali bezovta qilyapti yuragim urib ketaveradi kechasi uxla olmayman. uydagi sharoit ham ta'sir ko'rsatadimi bunga birinchi guruh nogironi qizim qarang o'zi aslida vahima har <laughs> xil nerv bilan bog'liq bo'lgan no mutanosibliklar qayerdan paydo bo'ladi inson tanasida ma'lum zaxira bo'ladi u zaxiradan foydalanishni boshlaymiz biz har xil stresslarga tushganimizda u bo'lishi mumkin boyagidekek uyingizda har xil kasal boqish bo'ladimi u bo'lishi mumkin ishxonangizda u bo'lishi mumkin har xil holatda bo'ladi va natijada siz o'sha zaxirangizdan nima qilib borasiz ishlatib borasiz bir kun kelib u zaxirani toqati tugaydi toqat tugagandan keyin sizda bizani doktorlarni tilida nevroz degan narsa boshlanadi ya'ni har xil o'sha tashqi muhitdagi holatlarga nisbatan keragidan ko'p nima qilish reaksiya ko'rsatish o'sha nevroz natijasida keyin bu yetarli darajada uzoq muddat davom etgandan keyin u sizni hayotingizni sifatini nima qilishni boshlaydi buzishni boshlaydi oshtahangizga ta'sir qiladi uyqungizga ta'sir qiladi odamlar bilan munosabatingizga ta'sir qiladi o'sha siz qarayotgan o'sha nogiron insonga ham nima qiladi xizmatni sifatini pasaytiradi ho'p endi buni nima qilish kerak buni birinchi navbatda o'sha aynan sizni vahemangizga sabab bo'layotgan asosiy sabab to'g'ridan to'g'ri u nogironmi yoki sizni o'zi boshqa narsalarga ham haddan tashqari ko'p e'tibor beryapsizmi uni aniqlashimiz kerak bo'ladi va tanani umumiy o'sha zaxirasini qayta joyiga qaytarish kerak bo'ladi unga qanaqa qilirishi to'g'ri ovqatlanish <laughs> ruhiy tarbiya bizada yoga meditatsiya har xil narsalardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi va jismoniy mashg'ulotlar bu narsalarni hammasini keyin kechqurungi uyquni judaham yaxshi ahamiyat bermaymiz biza kechqurungi uyquni juda yaxshi uxlash kerak bo'ladi sababi aynan uch bilan beshni orasida bizani tanamizda qayta tiklovchi garmonlar ajraladi asablarimizni tanamizni qayta nima qiladi joyiga qo'yadi siz keyin atrofdagi oiladagilardan yordam so'rang masalan ko'pincha asabiy odam nima qiladi desangiz atrofda uydagilar bilan urushaveradi natijada ular sizdan qochishga ki harakat qilishadi i ulardan hech qanaqa yordam ola olmaysiz qochib ketishadi siz nima qiling man qiynalyapman asabim joyida emas man bilyapman shunaqaligini va iltimos manga nima qilinglar yordam beringlar ular sizni haqiqatda qiynalayotganingizni vaziyatdan o'zingiz xursand emasligingizni afsustaligingizni tushunishsa ular sizni наоборот nima qilishadi teskarisiga yordam berishadi va siz bu holatdan chiqishga e, erishasiz lekin nazarda tuting agar vaziyat jiddiy bo'ladigan bo'lsa nevropatologga chiqing ba'zi dori vositalari bu vaziyatda yordam nerv tolasi kesilgan shuni natijasida o'sha bizda kontraktura deydi ya'ni nerv tolasi buzilgani hisobiga mushaklarni qisqara olmasligi va natijada <imitation> o'sha barmoqlarni qotib qolishi bu sizni o'sha nerv tolasi kesilishini asorati endi besh oy oldin bo'lgan bo'lsa bizada mikroxirurglar deb nomlanadigan xirurglar operatsiya qilishadi ya'ni o'sha ikkita nervni kelayotgan nervni o'sha pastga o'tgan nerv bilan ulash amaliyotini amalga oshirishadi bu qilinadigan amaliyot lekin iloji boricha o'sha uzoq vaqt o'tmasdan qilinishi kerak bo'ladi sabab nerv oddiy arqonga o'xshab turmaydi ko'pincha kesilgandan keyin tepa qismi tepaga past qismi pastga qarab nimalib ketadi qochib ketadi natijada o'sha mikroxirurglar nima qiladi mikroskopni ostida ervni qidirib topishadi va ikkita nervini bir biriga nima qilishadi ulashadi bizada o'zi o'n oltinchi bizada hozirgi shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi o'sha chilonzorda joylashgan markazda mikroxirurgiya bo'limida juda yaxshi doktorlar bor bu amaliyotlarni har kuni qilishadi o'zi aslida sizni holatingizdagi bemorlar har kuni o'sha har xil o'tkir jarohatlardan keyin kelishadi derini o'sha joyini tekshirib ko'rib doktorlarimiz sizga mikroxirurg yordami kerak deb xirurglarimiz aytishadi va har kuni bu amaliyotlar amalga oshiriladi borib murojaat qilasiz o'sha qabulxonaga kirib aytsangiz sizga kerakli doktorni chaqirib berishadi